Olim yetishtirgan onalar. 3-chi qism. Tarbiyada onaning o'rni. Chaqaloqlar dunyoga kelganlarida yig'lab tug'iladilar. Chunki o'zlari moslashgan sokin makondan shovqinli tashqi dunyoga tashrif buyurishadi. Yangi muhitga moslashmagan chaqaloq tinmay yig'laydi, toki onasining ko'ksiga yetishmaguncha. Ona bilan go'dak orasidagi ilk uchrashuv mehr-muhabbat bilan boshlanadi. Bolaning onasidan ilk o'rgangan narsasi sevgi, shafqat hissi bo'ladi. Chaqaloq butun borlig'i bilan onasiga talpinadi. Ko'zlari onasini axtaradi. Quloqlari onasining shirin ovozini, burni onasining o'xshashi yo'q iforini izlaydi. Onadan bolani ayirish shuning uchun ham ulkan gunohdir. Juda ko'p ta'kidlanadiki, ilk tarbiya o'chog'i oiladir deya. Bola o'rganishi kerak bo'lgan nimaiki bo'lsa, onasi bilan o'rganadi. Bola onaning har bir xatti-harakatini diqqat bilan kuzatadi. Onaning to'g'ri degani to'g'ri, noto'g'ri sanagani bola nazdida ham noto'g'ri qabul qilinadi. Shu bois endi ona o'z harakatlari va so'zlariga diqqat qilishi lozim bo'ladi. Bolalarimizning dunyo va oxirat hayotiga bog'liq bilimlarning ona mehr muhabbati bilan berilishi eng go'zal tarbiya shakli bo'lajak. Ayolning ishlashi va onalik qilishi. Bolalarimizning tarbiyasida eng asosiy boshqaruvchi onadir. Biroq erta tongdan to kechgacha kuniga 8-10 soat ishlaydigan ayol kechga charchoq bilan uyga kelganida bolalarga nima bera oladi? Ayollarimizni faqatgina ishxonadagi mas'uliyat emas, balki uylarida ham ularni supursidir, tozalik, taom tayyorlash kabi ishlar kutib turadi. Bir inson bunday og'ir shart-sharoitda ishlab, qanday qilib hammasiga ulgurishi mumkin? Qachon u farzandining dini va axloqi borasida shug'ullanishga vaqt ajratadi? Ayol umuman ishlamasin demaymiz, deyolmaymiz ham. Chunki ishlayotgan ayolning nimalarni boshdan kechirayotganini, qanday vaziyat uni ishlashga undayotganini bilmaymiz. Turmush o'rtog'i hayot bo'lmagan, xo'jayini tirik bo'la turib, borligi hech narsani o'zgartirmaydigan va ishlash majburiyatida qolgan qancha ayollarni bilamiz. Faqat ayol o'ziga hamda fitratiga munosib bo'lgan bir ish bilan shug'ullanishi kerak degan bo'lardik. Pul topsam bo'ldi, qanday ish bo'lsa bo'ldi deyish noto'g'ri. Bugungi kunning zamonaviy fikrlovchi jamiyatida ayolman, hamma ishni qilaman degan qolip mavjud. Reklamalarda, ayollarning qurilishlarda, avtoservis xizmatlarida ishlayotganini ko'rsatish bilan yanglish yo'lga boshlashyapti. Ayollarning o'zlaridek nozik, o'z dunyolariga uyg'un, jismoniy jihatdan ham ularni toliqtirmaydigan ishlarga mas'ul qilish kerak. Bunday ishlar ayollarning fitratiga ham mos keladi. Ayol hamma ishni eplay oladi deb unga taksi haydovchiligi vazifasini berish qanchalik to'g'ri? Ayolning qiladigan yuzlab ishi bor ekan, nega aynan shofyorlik? Ayolning kechasi taksiga chiqishini qaysi vijdon qabul qiladi? Ayol ishlay oladi, faqat ayolligining va Allohning unga yuklagan javobgarligining tark qilishiga majbur bo'lmaydigan ishni bajarishi afzaldir. Tadqiqotlar olib borish davomida men styuardessalar haqida qiziqib ko'rdim. Styuardessalik uchun quyidagi shartlar lozimligi ko'rsatilgan edi. Bo'ylari 1.63 yoki 1.80, yoshi 19-29 orasida bo'lgan, bir vaqtda hamma narsaga diqqatini qarata oladigan, qurollarni ishlata oladigan, insonlarga xizmat qilishdan, muhtojlarga yordam berishdan mamnun bo'ladigan, uzoq vaqt tik oyoqda tura oladigan, kulib turuvchi, ozoda, xorijiy tillarni, xususan ingliz tilini bilishi kerak. Endi bu shartlarni ko'ring va buyuk Allohning Qur'oni Karimda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislarida kelgan bir ayolga berilgan vazifalar bilan solishtiraylik. Uyda turmush o'rtog'i va bolalarga xizmat qilgan ayol qul, samolyotda yuzlab yo'lovchiga xizmat qilgan ayol zamonaviy ayolmi? Davomi bor.